alaykum. Va alaykum assalom. Shahargacha necha pul? 10 ming so'm. Aka, kunam isib konditsioner yo'qmaysizmi? Nima? Konditsioner? O'zi beradigan pulingiz 10 ming so'm. Ey, betam 5 mingdan oshdi. Ey, 250 ming so'mga men zapravka qilaman konditsionerni, ha? Yana konditsioner yo'qing deysiz? Xuddi bir menga 50 ming so'm kira haqi to'layotganday. Tavba qildim, desangiz shu. Ana oynalar ochiq, shamoldan bemalol maza qilib keting, tushundingizmi? Haligi aka, qiz sigaret cheksam bo'ladimi? Sigaret? Ibo qani? Hayo qani, ha, siz? Sizni bir yuz ko'rinishingizdan bir iboli, hayoli qiz desam, siz sigaret chekasizmi siz? Bu birinchidan. Ikkinchidan, men 15 yildan beri taksistlik qilaman, tushundingizmi? Meni mashinamga chekish mumkin emas. Hidi urib qoladi sigaretni, tushundingizmi? Xo'p, aka, bo'ldi asab qilmang. Shu nima cheksam ham mashinangizga hidi chiqmasa bo'ldimi? Ha, nima cheksangiz cheking, faqat hidi chiqmasin, tushundingizmi? Yo'q, bila. Qizlarga nima bo'lyapti? Oh my god.